bugunlarda yamalar buradaki tartışma meydana geçtiler. Mehmanlar, 3-1'ci Gülşen Rahmetullahov ve 88-ci rakamda Lütfullah Törayev. Zahiredeki oyuncular. Oyunda sonuç açıldı. Kənarda isə bir qədər geridə Rüfət Dadaşov oynayacaq.
Milli komandamızın niyetinde. Kayda pozuldu. Hüsnü Avuşov kaydanı pozuldu. Ve Özbekistan futbolcuları top ele geçirirler. Merkezden hücum kurbağa çalışıldı. İvan Nagaev. Nagaev'in ötürmesi Vazkala. Topu kapıdan geçirecekti. Dostları hücum etme imkanı kazanırlar. Nazarov. Yaxşı fikirleşmişti amca alınmadı. Rauf Aliyev istiqamətini ötürmüştü topu. Emir Guliyev. Ve kayda pozdu Emir Guliyev'e karşı. Topu kabul edir. Emir Guliyev. Hal-hazırda komanda yoldaşı da Emir Guliyev ve Rauf Aliyev. Top meydana terk etti. Özbekistan komandasınındı. Top imkanı onlar yerine getirdiler. Bu defa ise top mes konak komandadan onun açık aşkar zerbe vurmasına mani olur ve daha sonra Hüsnü Avuşov da orada topu rakibinden alır. Özbekistan millisinin əks hücumları çok tehlikelidir. Bunu artık bir neki epizodda biz görmüşük. Topu kazanırız. Rauf Aliyev kapıya doğru zərbə top kapının üstünden keçir. Eyni zamanda Neftçi komandasından Elvin Yunuszadə. Ve diğer. Emir Guliyev, Cavadov. Böyle qeyd etmişim, yenilerden az çok yaxşı təsir başlayan oyuncudur Dimitri Nazarov ve əla bir zərbə ilə indi diqqət mərkəzinə düşdü. Bir daha xatırlayın. 28 nömrəli oyuncumuz Emin Nuridir. Daha bir futbolçu Cihan Özkara da meydana daxil olur. Rabinin işonçunu oxlaya olmayandır. Lekin Sanjar Shohmedov ki İşonchimiz komil, umidimiz bu futbolchidan ajoyib o'ziga xos futbolchi chiqishiga menimcha barchangiz ishonasiz va Albisat Murod, Shomurodov, Azamat Isroilov, Doston Abdurahmonov. Hozir yana bir hujum Nagaev. Topni o'zida ko'proq ushlab qoldi. Unga imkoniyat berishmadi, lekin burchak zarbasi ishlab oldi. Samarqandning Dinamo, Toshkentning Paxtakor va Toshkentning Bunyodkor jamoalarida top surgan va milli terma jamoa tarkibida eng ko'p maydonga tushgan futbolchilardan biri hisoblanadi. 2000 Lokomotiv jamoasi a'zosi Lutfulla To'rayev. Aldab o'tdi, oldinga qarab bormoqda. Zarba. Sadiriddin Abdullayev topni tepgan edi. Farq baribir ko'zga tashlanib turibdi. O'sha tajriba bu tajriba. Yosh jihatdan Olmaliqda ancha yoshroq bo'lgan futbolchilar harakat qilishadi, buni yaxshi bilasiz. Jang qiladi, kurash olib boradi. Buni muxlislar yaxshi bilishadi. Mana shu natijalarning oxirgi yakunini kutib qolamiz hamkasblarimizdan. Hozir esa Lokomotiv futbol sheriklarining ochilishini kutmoqda. Karpenko. Ivan Nagaev bilmadim yoki sheriklar 7-chi daqiqada Viktor Karpenko Nagaev. Karpenko Hasanov, Nagaev, zarba yo'q, aldab o'tdi, xavfli vaziyat. Mana Ivan Nagaev, menimcha u meni eshitdi. To'rayev, Hasanov. Ajoyib kombinatsiya. To'rayev juda ham yaxshi bir-birlarini tushunib harakat qilishganligini. Hozir yana bir hujum. Demak, ko'rsatilganligi haqidagi ma'lumotni oldingiz. 1 daqiqa vaqt qoldi. 1 daqiqa vaqt. Lokomotiv o'z maydonida Olmaliqni yirik hisobda mag'lubiyatga uchratyapti.
kelasi gedeyim dedi. Jarohat oldi tizzasidan, u ham maydonga tusha olmaydi va Bobur Akibarov, shuningdek Karles Kotolar aynan jarohatlari tufayli bu uchrashuvni o'tkazib yuborishdi. Endi to'p uchun kurashmoqda Karpenko. Sheriklarni oldiga qarab boshlamoqda, darvozabondan yakkama-yakka chiqib ketishi mumkin. Xavfli vaziyat. Kim darvozasiga to'p kiritsa, to'purarlar borasida birinchi o'ringa chiqib oladi. Sherzod Hakimov va Ivan Nagaevlar hisobida 3-tadan gol bor. Lokomotiv jamoasi tarkibini hozir tanishtirishga harakat qilmoqdaman, lekin bunga imkoniyat berishmayapti. Aynan Ivan Nagaev, 77-chi Jasur Hasanov, katta Jasur Hasanov, 88-chi Lutfulla To'rayev va 99-chi raqamda Vyacheslav Shevchenko. Shu ikkita hujumchi bilan harakat qilishmoqda. Bunyodkor jamoasi a'zolari Islom Inomov chap qanot yarim himoyachi vazifa harakat qiladi, yaxshi bilasiz. Karli Karimovga yaqin markaziy himoyachi vazifasini bajarib beradi. Yaxshi imkoniyat. Karpenko. Hujumchilar jamoalarining qo'shilishi, albatta Nasaf ham tarkib borasida ajoyib o'ziga xos tarkibga ega. Hozir Xayrulla Karimov xatoga yo'l qo'ymoqda. Nagaev yon sirtdan to'p tashlab beriladi.
to'prarlar borasida hozir Ivan Nagaev Sherzod Hakimov bilan qarorboshlik qilishmoqda. Nagaev Ivan oldinga qarab boryapti. Jarima maydonchasiga yaqinlashdi va sherigini tushunmadi bu yerda hozir. Ikkita futbolchi bir-birlarini tushib, hozircha uchrashuvda eng faol harakat qilayotgan futbolchilardan biri. 5-chi yangi qoidaga ko'ra bunday vaziyatda ofsayd holati belgilanmaydi. Chunki to'pga egalik qilayotgan futbolchi o'yindan tashqari holatda emas edi. Agarda o'sha vaziyatda to'p markazga oshirilganda va gol urgan futbolchi o'yindan tashqari holatda turganda unda boshqa gap. Sariq kartochka. Ti Nesherov. Anvar Berdiyev to'pni tepgan edi. Unchalik ham kuchli chiqmadi. Nagaev yaxshi o'ynadi. Lekin raqibni ham ayamasdan harakat qilishadi. Yana Karpenko sherigini oldinga qarab boshlamoqda. Nagaev. Zarba. Ivan Nagaev. Va bu uchrashuvda 1-1 hisobda durang natija qayd etildi. Abdulaziz Yusufning goliga Jasur Hasanov javob qaytargan edi. Zora. Lekin birinchi bo'lib bunyodkor gol urmoqda. Demak, 38-chi daqiqa. Yozildi mana shu gol. To'pni sheriklar tomoniga yetkazib berdi. Himoyachilar to'pni qaytarishmoqda. 2-3 daqiqa ichida ketma-ket vaziyatlar yuzaga kelyapti. Hasanov foiz juda ham kam. Bittadan gol urishgan Navbahorga ham, Metallurgga ham. Bu borada albatta sekin asta jamoa a'zolari balki hujumchilar borasida o'zlariga kelishlari mumkin. Nagaev to'p yana. Ishur. Fursat bo'lib berdi. Endi esa hujum qilish navbati Lokomotivda. Bunday vaziyat uchun penalti belgilanmaydi. To'pni to'xtatishga qodir tenglashtirgan. Albatta xabar oldik deguncha bu o'yin haqida sizlarga ma'lumot yetkazamiz. Uchrashuvning 2-chi bo'limi boshlandi. Qarishda Peskor hujumga o'tib ketdi Lokomotiv jamoasi a'zolari. Yaxshi imkoniyat bor. Yo'q. Nagaev raqiblardan o'tib ketdi. Lokomotiv jamoasi muxlislari ham tinimsiz ravishda qo'llab-quvvatlab turishibdi. Jar stadioniga ulardan ham o'z qo'liga olyapti. Yana bir imkoniyat. To'p jarima maydonchasi ichida Nagaev. Hasanov bir futbolchini aldab o'tdi. Jarima maydonchasi undan yaxshiroq vaziyatlarda to'p darvoza to'riga borib tushmadi. Maydon markazida Musayev to'p uchun kurash olib bormoqqa tirishyapti. To'rayev. Nagaev. Yo'q, Ivan Nagaevga imkoniyat bermadi Xayrulla Karimov. Agarda mana stadionga nazar tashlaydigan bo'lsak, haqiqatan ham har ikkala tomonda muxlislar gavjum. O'yinni davom ettirish mumkin. Ketira olgan edi. Menimcha yaxshi istangiz kerak. 1-0 hisobdagi g'alaba hozir Mustafoyev. To'p jarima maydonchasi ichida. Hujum davom etadi. Jamoasini 1-0 hisobda yengmoqda. Ignatiy Nesterov shoshilyapti. To'pni oldinga yetkazib berdi. Bu yerda o'yindan tashqari holat yo'q. Lekin hali 17 daqiqa vaqt bor Lokomotiv jamoasi a'zolarida. Nagaev raqibini aldab o'ta olmadi. Ivan Nagaev. Shor Ahmedov. Lokomotiv jamoasi a'zolari to'pni egallab olishdi va o'yin qoidasi buzilmoqda. Chap qanotga to'p yetkazib berildi. Kojakar to'pni egallab olmoqda. Lokomotiv jamoasining hujumi davom etadi. Yaxshi imkoniyat. Bu safar ham to'p qaytarib. Juda chiroyli pas. Hujum davom etadi. Zarba. Mana sizga vaziyat. Boburbek Yo'ldoshev. Mana sizga shturm. 88-chi daqiqa. Karpenko. To'p o'tib ketdi. Xavfli vaziyat. Jakari. Jasur Hasanov, Lutfulla To'rayev. Oldinga bu yerda ikki futbolchi. To'xtaxo'jayev xavfli vaziyat, zarba, gol. Asiga Farhod Tojiyev. Bayev. Lokomotiv hujumni davom ettirmoqda. Tojiyev.
Top jarima maydonchasi ichida. Yeah.